Assalomu alaykum barchaga chorva olami obunachilari hamda mana bunday bo'g'oz ishqibozlari. Mana bugun sizlarga Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani har doimgidek o'zimizni xonadondan sizlar uchun bo'g'oz mollarini chiqarishlikda davom etyapmiz. Hafta kuniga seshanba 2026-yil 23-iyun sanasida. Kimga sifati biz bergan ma'lumoti to'g'ri kelsa 95 059 33 36 ga aloqaga chiqaverasizlar. Aka ukalar birinchi qoringa 6 oylik bo'g'oz, 6 oylik bo'g'ozligiga garantiya o'zingizda tekshirilgan syomkalari bor. Kim olsa syomkalarni Telegramga tashlab ham beraveramiz. Yuvoshliklarni qaranglar buni akalar. Tutaylarni qarang. Tutaylari ham 4 joyda joylashgan. Katta moldigidan zo'r tutaylari ham. Aka ukalar birinchi qoringa dastlabkamiz vodiy bo'ylab besplatni, bo'ylari 120. Hop. Voha tomonlarga dastlabkasini kelishamiz. Vodiy bo'ylab besplatni akalar. Narxi, eng qizig'i narxida, narxi zo'r. Bo'yi 120. 23 million so'm, ozgina kami xayri bor. Kimga yoqsa aloqaga chiqing, xudo xolasa kelishtirib beriladi. Aka ukalar telefon qilaverasizlar, narxini kelishtirib beriladi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar akalar.